bir buyuk shaxsning oldida buyuk ayol turgan. Ayollar kitob olgandan men xursand bo'laman. Ilmli ayol madrasadir, u jamiyatni, xalqni tarbiya qiladi. Erkaklarimizdan ko'ra ko'proq ayollarimiz o'qisa, erkak o'zi tosh davridan beri mehnatda yuradi. Ayollarimiz ko'p o'qigan. Mana buni men faktlar bilan gapirishni yaxshi ko'raman-da. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nima deb? Bir ayol bor, matematikadan dars beradi. Shu yetdi menga. Mana shu gapimni eshitdi-da, nafs tarbiyasi to'g'risida gapirgan. Menga dedi xo'jayim dedi, yaqinda dedi, katta rahmat senga xotinim dedi. Nimaga unaqa deyapsiz desam, sen meni sinfdoshim eding. Yaxshi o'qir eding. Men seni tanlab xato qilmagan ekanman. Sen menga ajoyib farzandlarni tarbiya qilib berding. Ular institutlarda katta yaxshi joylarda ishlashadi. Ko'ryapsiz? Ilmli ayolni tanlash kerak. U sizning farzandlaringiz. Keyin har bir buyuk shaxsning oldida buyuk ayol turgan. Chingizxonning oldida Amir Temur. Buyuk shaxslarni buyuk bo'lish uchun uning ajoyib ayollari bo'ladi. Ular uylariga uvereni bo'lgandan keyin buyuk ishlarni qila olishadi. Shuning uchun ayol eng muhim turadi.